Nima aralashmayman? Aralashmaychi, siz menga Ona aralashmay siz jannatga kirasiz, bo'ptimi? Siz o'rgatmaysiz, sizga qo'lidan shuni gapirish. Ha, menga qolgan. Opa, mana ketdingiz. Kechirim so'rang. Sizga xohlasam so'rayman. Ona meniki va bolda aralashmaydi. Mana sotuvchiligingizni qiling. Dadasi o'zi gapirmaysizmi? Soting bo'ldi aka. Noning soting bo'ldi aka. Ha, onangizmi? Kim bu ya? Xotinimmi? Xotiningiz? Ha. Yo, ona yaxshi, xotinni qo'ying. Yo'q, xotin. Vobshe bo'lmaydi. Soting bo'ldi, aralashma. Ha, ketdi, yuring. Bo'ldi. Unaqa bo'lmaydi. Bo'ldi aka. Ketdi. Ey, og'zingizga qarab gapiring. Og'zingizga qarab gapir. Ketdi, bo'ldi. Ketdi. Ojoq hammasi sizda bo'ldi. Kimsiz? Kim bo'lib qolibsiz? Siz oyingizga bunaqa gapiradigan. Nimaga hammanglar menga aqllilik qilaverasizlar? Nimaga? Hammanglar erim yosilyapsan. Nimaga samon silyapsanmi? Boshqa o'zing ering replagan. Dovdiragan. Uz Global TV. Hurmatli tadbirkorlar va fuqarolar diqqatiga. Sizga o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Kottejlar orasini ustunsiz yopish xizmati, har qanday katta hajmdagi tomlarni ustunsiz yopish xizmati, mini stadion tomlarini yopish xizmati, katta hajmdagi binolar tomlarini yopish xizmati, to'yxonalar tomini ustunsiz yopish xizmati, xolodilniklar tomini yopish xizmati, zamonaviy molxona va tovuqxona tomini yopish xizmati. Xizmat sifati kafolatlanadi. To'lov siz istagan usulda. Konteyner materiallari o'zimizda mavjud. Murojaat uchun telefonlar 97 963 88 80 88 kodi bilan 161 0104. Xudoga shukr, yaxshi yetib keldik. Hozir nima olamiz? Rasm taqinchoq, tush, pomada, pudra, yana tudasi va opa qochib turmadingiz. Bilasiz, endi ko'p narsalar olishimiz kerak. Oyijon. Oyijon, hozir kech qolyapmiz-da. Yuring, keyin ko'rasiz, xo'p? Qarasam. Oyijon, hozir kech qoldik biz. Yuring, hozir birga yuraylik. Yuring, hozir birga yuraylik. Nima bor ekan? Mana qantlari? Ma'lummi? Qanaqa qantlar bering? Tanlang. Qantlar. Yaxshi qantlaringiz qaysi? Yo'q, kerak emas. Arzonroq bering. Opam bilan gaplashaymi? Yo'q, biz bilan gaplashing, biz bilan-da. Siz tanlang, xullas tezroq oyijon. Yarim kilo odam bilan mana nimaga borgan? To'yga. To'yga o'zingiz to'y qilyapsizmi, oborasiz? Opam to'y qilyapti. Arzonroq qand olavering, puli yo'q hozir. Holaga 5000 so'mdan. Yo'q, mana ko'ring. Rashidga hammasi. Sal arzonroq bormi? Yana ham arzonroq. Arzonrog'ini Sizni qarindoshlaringiz bo'ladi, arzon, tepa qanddan ham bo'laveradi. Qaysi? Eng arzoni shu. Undan ham arzonroq. Qarindoshlaringizga bo'ladi shunaqa qandlar. Shartmidi, hozir o'zi oladi. Sal arzonroq joyga boraylik. Ketdik, qo'ying, nima qilasiz? Вообще qand, yuring, ketdik. Yuring. Assalomu alaykum. Opa, вообще arzon qandingiz bormi? Вообще arzon, prям qarindoshlarga. Yo'q, qarindoshlarga-da, arzonroq bo'ladi sizga. Gap beryapsizmi? Ha? Gapga? Yo'q, bo'ladi to'yga. To'yga. Qanaqa bo'lsa, opa qanqa? Yaxshiroq bo'laversin. Yaxshi rasizki zo'rini beray-a? To'yga olib borasizmi deyga? Yo'q, zo'r kerak emas. Arzonroq Nega bu opa bo'lsin. zo'ri deyapti, siz nimaga unaqa deyapsiz? Hozir pulni biz to'laymiz-da, o'shuning uchun. Qayningizmi? Oyijonim bilan, oyim bilan. Oyiz bo'lsa, oyiz aytgani bo'lmaydimi hozir bu yerda? Yo'q. Eng yaxshi ekansiz-a? Ko'rsating qanday? Keling yaxshi bering. Rasizki beraymi opajon? Yo tashkil bering. Nima ko'zga qarayapsiz, opa? Pul beramiz shu. Onangizmi sizni? Yo siz onangizmi hozir? Ha, siz bersizmi? Yo'q, siz sotuvchisiz. Bo'ldi, bo'ldi. Men sotuvchiman. Urushmang. Qilyapman hozir. Bo'ldi, sizlar aql. Bo'ldi, qiling nima olmayman sizga. Bo'ldi. Oyga qarab gapir. Ay, yuribsiz, mazani aqlmang. Bo'ldi, ketdik. Oyijon, yuring. Nima undoq qilyapsiz? Ketdi. Ey, og'zingizga qarab gapiring. Og'zingizga qarab gapir. Ketdi, bo'ldi. Ketdi. Oyijon, hammasi sizda bo'ldi. Qarang, bizga kechagi patron bo'radi. Kecha qolgan, qolib ketgan patr bering. Kechagilarimiz tugab qoldi. Ana tovuqqa berasiz, qattiq patrlar, shunaqa narsalar bering bo'lsa agar. Nima qiladi bu?
olib qo'ygan qartaganlar ham